Bismillah, alhamdulillah, va salatu vassalamu ala rasulillah. Jihozlarda, aloqa vositalarida ishlatiladigan simayliklar haqida, shu insonning yuzini ta'birini ifoda qiladigan kulish yoki yig'lagan, xursand, xafa holatdagi shu ishlatiladigan ta'bir uslubidagi ishlatiladigan suratlar, simayliklar haqida savol beribdilar. Bu joizmi, nojoizmi? Ba'zilar buni surat hukmida harom deyaptikan debdilar. Bu masala haqiqatda ixtilofli masala. Buni bir ta'bir joiz bo'lsa aytsak bo'ladiki, huwa lil hurmati aqrab minhu lil hilli. Bu masala halolligidan ko'ra haromlikka yaqinroq. Halolligidan ko'ra haromlikka yaqinroq. Nima uchun desa, chunki shariatda asl suratlar haromligi. Har qanday chizilgan jonli narsalar surati harom. Mana bu umum dalil. Bu umumiy dalildan endi kelib biror narsani halol deyishlik uchun shunga o'xshagan bir katta bir qat'iy dalil bo'lishi kerak. Bu qat'iy dalil bo'lganda masala hal bo'lardi. Shu qat'iy dalil yo'q, ya'ni halollab beradigan. Chunki asli tirik jonni shuni siymosini chizishlik haromligi. Alloh subhanahu va taolo hadis qudsida aytganidek, "Faman azlamu mimman zahaba yakhluqu ka khalqi." Kim ham zolimroqki, men yaratgandek qilib yarataman deb uringan odamdan degan. Ya'ni Alloh surat beradi. O'shanga o'xshab, Allohga o'xshab surat chizishlik inson o'zini Allohga o'xshatishligi sanab qoladi. Shundan ham kim zolimroq degan. Asli surat shuning uchun haromligi. Bu simayliklar ham bizni jihozimizda turganda to'g'ri biz chizmaymiz uni. Lekin shuni jihozga solish uchun kompyuter orqali yoki boshqa qanaqangi jihoz orqali chizib shuni ichiga solinadi shu. Bu chizish orqali yasaladi ya'ni. Endi agar biz shu narsani hozir ishlatsak, o'zimiz chizmagan bo'lgan taqdirimizda ham suratni, chizilgan suratni tarqatgan bo'lib qolamiz. Aslida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam har qanday suratni yirtib tashlashga buyurganlar. Har qanday surat yirtib tashlashlikka buyurganlar. Shuning uchun ham Makkaga fath qilib kirganlarida Ka'baning ichida Ibrohim alayhisalom, Ismoil alayhisalomning suratini osib qo'ygan bo'lgan mushriklar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'shalarni yirtib tashlaganlar. Haykallarini sindirib tashlaganlar. Endi biz bo'lsa mana uni tarqatib yursak agar, xuddiki o'sha yirtib tashlashlik yoki sindirib tashlashlik kerak bo'lgan narsani o'zi tarqatib yurgan bo'lib gunohkor bo'lib qolamiz. Endi mana bu bir toifa ulamolarning so'zlari shunaqa. Bu hozirgi zamonaviy masalalik bo'lganligi uchun buni fiqhun navazil deyiladi, ya'ni hozirgi zamonaviy masalalarda fiqhi. Ba'zi ulamolar shu jihatdan harom degan. Ba'zilar esa joiz emas degan. Joiz degan. Joizligiga sabab shariatda bir narsa surat bo'lishligi uchun tamomiy jismi inson yoki jismi bir tirik jon suratida bo'lishlik kerak. O'shandagina u surat deyiladi. Hayvonni yoki insonni shunchaki bitta a'zosini chizganlik, u hayvonni chizganlik hukmiga kirmaydi deyishgan. Dalil bunga Sahih Buxoroda hadis kelgan. Jabrol alayhissalom kelib payg'ambar alayhissalomning oldlariga uyga kirmasdan o'tirgan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'raganlardi, mana bu pardada bir tirik jonni surati borligini xabar qilgan. Shunda Jibril aytganki Rasulullohga, "Ammat timsal famurhu an yuqta'a ra'suhu hatta yasira kashajara." Mana u suratni degan. Buyuring, boshini qirqib tashlasinlar, bir daraxtga o'xshab qolsin degan. Shunda mana bu surat hukmidan ketadi degan. Mana shu hadisda ulamolar dalil qilishganki, bir narsa surat hukmiga kirish uchun tamomiy jismi bo'lish kerak. Tamomiy jismi chizilish kerak. Uni bitta qo'lini chizib qo'ysa surat chizding deyilmaydi. Bitta oyog'ini chizib qo'ysa surat chizding deyilmaydi. Va xuddi shuningdek, mana quruq boshni chizib qo'ysa ham surat chizding deyilmaydi deyishgan. Mana simayliklarga qarasak, quruq bosh bu ya'ni. Ular shu jihatdan ijozat bergan. Lekin bu gapga rad qilib nariga tomon aytganki, hadisda o'zi surat nima deganda innama sura innama ra'su hiya sura au innama sura hiya ra's.
surat o'zi shu bosh deyilgan. Shuning uchun ham uni boshini olib tashlaganda suratlik hukmi yo'qolyapti. Bu sizlarning samaliklaringni xuddi shu boshda o'zi bor degan. Shu tiriklik alomati ham o'zi haqiqatda shuda. Masalan, bir insonning tiriklik o'liligi shu boshi tanasida judo qilsa shu aniq bo'ladi. Boshiga qarab insonning yana o'sha surati aniqlanadi. Bir insonni orqadan ko'rganda kimligini tanilmaydi. Shuni yuzidan ko'rsa kimligi taniladi. Bu hozirgi samaliklar xuddi shu yuzni o'zi degan. Ya'ni aynan shu olib tashlash buyurgan, olib tashlashlikka buyurilgan a'zoni o'zi shu degan. Olib tashlashlikka buyurilgan a'zoni o'zi bu samaliklar. Shuning uchun ham yuqorida aytdikki, bu masala hadihil masala aqrab lil hurmati minhu lil hilli. Halollikdan ko'ra haromlikka yaqinroq. Halollikdan ko'ra haromlikka yaqinroq. Ixtilofiy masala bo'lsa ham. Va yana chunki bizda Rasulullohning so'zlari bor. Faman ittaqa shubhat faqat istabra li dinihi va irdihi. Kim shubhalik ishlardan saqlansa dinini, obro'sini salomat qilibdi deganlar. Mana bu shubhalik ish ham deylik, mana hozir yuqorida dalillar keldi. Shubhalik ikki tomonda ham dalillari bor. Kim shundan saqlansa dinini ham, obro'sini ham pokiza saqlabdi deganlar. Ammo kim shubhani qilib qo'ysa-chi? Man waqa'a fi shubhat waqa'a fil harom deganlar. Kim shubha ishlarga tushib qolsa haromga tushgan hisoblanadi. Deyarlik haromni qildi hisoblanadi. Mana bu masala shuning uchun ham halollikdan ko'ra haromlikka yaqinroq, lekin dalil qat'iy bo'lmaganligi uchun harom ham deya olmayman va shuni o'zim ham qilmayman va qilishni ham tavsiya qilmayman. Chunki bu narsani ortida bir manfaati ham yo'q. Masalan, bir manfaat bo'lsa ekan orqasidan shuning uchun bir ijozat berilsa, ya'ni bu siz masalan insonlar qiynalib qolmaydi. Shu kulayotganini yoki yig'layotganini odamlarga ifoda qilmasdan qiynalib qolmaydi. Mana bu narsa shuning uchun qilinmagan afzal, vallohu a'lam.